Sigaretni halol emasligini insonni sog'lom tabiati o'zi ko'rsatib turadi. Sigaret chekadiganlar, diqqat qilinglar. Bir piyola choyni ichasiz, sharbatni ichasiz, olmani yeysiz, ol bismillah deysiz. Sigaret chekyapti, bismillah deb boshlaysizmi? O'zingiz aytyapsiz bu narsani noto'g'riligini. Yeb bo'lib turib, ichib bo'lib turib, boyagi narsani alhamdulillah deysiz. Endi sigaretni tugatib turib, alhamdulillah deysizmi? Demaysiz. Endi qarang, uyga bitta qovunni olib kelasizda, olib kel o'g'lim, pichoqni deysiz. O'tiringlar, bir so'yib yeymiz deysiz. Bismillah deb boshlab, alhamdulillah tugatasiz. Endi bir pachka shunday sigaret tashladingizda, olinglar hozir. Bir chekamiz deysizmi? Nimaga demaysiz? Shu qilayotgan ishingizni o'zi sigaretda pok narsa emasligini ko'rsatib turibdi. Yoki yana bitta sigaret chekadida yerga tashlaydi. Ezib qo'yadi oyog'i. Endi bir tishlam nonni yerga tashlab turib oyog'ingiz bilan ezishni tasavvuringizga sig'dira olasizmi? Demak, shu sigaret tashlab ezayotganingizda ham uni nopokligini o'zingiz aytyapsiz. Yoki hojatxonada o'tirib olma yeyishni tasavvur qila olasizmi? Lekin nima qilasiz? Sigaretni chekasiz. Xullas, birodarlar, aqliy, naqliy, ilmiy dalillar to'lib turibdi. Faqat tashlash kerak xolos.